Assalomu alaykum, o'zim qaynamiz dahshatli obunachilari hammalaringga assalomu alaykum. Yana bir bor, Xudo xohlasa, 200 kvadratligimizni hop o'rnatgani Andijon. Qayer edi Andijon? Andijonni Bo'z, Xudo xohlasa, Bo'zga kelganmiz. Akalarimiz tijorat qilishyapti videoda. Xohlasa, sistemalar samoxod o'zi bo'lgan ekan, eskat yo'llari, bunisini olib tashlab, usta bilan, Xudo xohlasa, usta. Ammo bitta narsa, birinchi marta qiynalmadik, tan olish kerak. Andijonga kelib ustani qilgan ishidan bittada suv to'ldirib, bittada yoqdik, ovoz chiqar, unaqa qilma, unaqa qil. Bundan oldingi videomizda 11da borgan bo'lsak, soat 1da hamma yoq tayyor qilib to'ldirdik, yurgizdik, shomga yaqin keldik. Usta akalar, endi bilmayman, maqsad pul bo'lib qoldi usta akalarda, hech klientga ishlashmayapti. Akamizni xonadonlari hop, shponni, Xudo xohlasa, hozir asosiy joylari rad, xolos. O'sha bir, ikki, uch, bir, to'rt, besh xonayu koridor, oshxonalari bor, batareykalari o'ta shu qo'lda ushlasa kuydiradigan. Yonish jarayonini ko'rib beringlar. Bismillah. Yonish jarayonini ko'rib berasizlar, akalar. O'ta go'zal bir xilda, Xudo xohlasa, ishlab, o'zi yoqib, o'zi o'chiradi. O'sha avtomatik yeyamiz, ko'rsatib berib sozlab. Hop, listlari qora, российский зарапаченный mi, nima deydi, tilim kelmaydi, to'g'ri tushunasizlar. O'shaga hop, o'sha listda bo'lgan. Laykni esdan chiqarmanglar. Hop, утеплица si ham bizda temir bo'ladi, turika bo'lmaydi. Hop, 200 kilo shu, hop, 100-120 kilo sig'adi bitta заправка da. Indamay 2 kundan 3 kun oralig'ida xotirjam yoqadi. Chiroyli qilib, o'zlarini sistema narsalariga chiroyli qilib ulab, nasoslarini qilib. To'rtli qora list, gapimiz o'rtada bo'lindi. To'rtli qora list, hop, утеплица si bo'ladi. Narxi 1300 dollar bo'lishi. Ho'p, bir garantiyasi bor o'zi. Otib beradigan invertorimiz ham, Xudo xohlasa. Bular akamiz olma joyiga bunaqa плотный tushmagan. O'zimiz yechib olib kelib, установка qilib, endi ancha ovoragarchilik bo'ldi, lekin avvalo video egalari xursand bo'lsa bo'ldi. Bog'li akalar, bitta layk, подписка bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, unutmanglar.